kursda unaqa bilim olyaptimi olmayaptimi hech kimga uni qizig'i yo'q. Hech kimga qiziqmaydi. U keldingizmi pulni to'ladingizmi kelmadingizmi unga umuman qizig'i yo'q. Pulni to'lab qo'ysangiz bo'ldi. Yozilsammi yozilmasammi ekan, qanaqa bo'lar ekan deb ikkilanib turgan insonlarga nima degan bo'lardingiz? O'ylamasdan yozilishni maslahat beraman. Chunki pulligi bekorga kursga ketib, o'ta rezultat natija ular uchun birinchi muhim emas. Adipada pul emas, adipada rezultat natijamda birinchi o'rin bo'lgani uchun adipada o'qishni maslahat beraman. Chunki nima mo'ljallagan bo'lsa mo'ljaliga bemalol yetsa bo'ladi. Adipada bilan kursda unaqa uni bilim olyaptimi olmayaptimi hech kimga uni qizig'i yo'q. Adipada hamma narsa to o'sha o'zlashtirmaguncha adibda tinchimaylar. Madina opa, sizda shunaqa holat bo'lganmi? Shu o'qigan kursingizda sizga umuman qiziqmagan odamlar bo'lganmi? Adipada qanaqa? Adipada bitta darsga kirmasangiz, bitta uyga vazifani topshirmasangiz, adibda o'shalar ham darsdan o'tmasliklari mumkin jahl bilan, lekin o'sha topshirmaguncha qo'ydirmaylar adipada. Eng zo'r narsa shu. Baribir hammamiz qo'rqqanimizda darsimizni bajaramiz adipada. Adipaga bu kerak emas, adipaga bizning natijamiz kerak. Bizning qo'rqishimiz yoki boshqa narsamiz kerak emas, adipaga bizning natijamiz kerak. Bu yaxshimi, yomonmi qattiq qo'l bo'lganlari? Juda ham zo'r. Hamma narsa joy-joyida bo'ladi.